Xalqaro Xotin-qizlar bayramiga Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumani ayollari uchun munosib va 10 yillik tajriba bilan yuqori sifatga intilgan nozik tabli mijozlarga munosib xizmat qilib kelayotgan Ishonch kredit savdo markazi ushbu manzilda o'zining 14-chi filiali faoliyatini boshladi. Muhtaram prezidentimizning aholi turmush darajasini oshirishga qaratilgan islohotlari natijasi o'laroq mana bugun biz Ishonch kredit savdo kompaniyasi o'zining 14-chi filialini Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida aholi ehtiyoji uchun topshirmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad aholini turmush farovonligini oshirish, aholiga yanada ko'plab mahsulotlarni muddatli to'lov asosida yetkazib, ularni turmush tarzini yaxshilashga qaratilgan. 2020 yildan nasib qilsa umidlarimiz katta. Shu yil filiallarimiz soni 25 taga yetkazish niyatimiz bor. Yana bir xush xabar desek ham bo'ladi. Yaqin kunlarda Namangan viloyatining Uchqo'rg'on va Chortoq tumanlarida filiallarimiz ochiladi. Mana bu joyda hamma narsa bor. Biz Toshkentlarda ko'rib, viloyatlarda ko'rib juda havas qilardik. Mana xudo xolisa bizga ham shunday niyatlarimizga yetdik. Shunday chiroyli maskanlar ochildi bizda. Mart kunlari Ishonch kredit savdo markazi o'zining 3000 xildan ortiq turdagi mahsulotlari uchun 8% li aksiya e'lon qilgan. To'g'ridan to'g'ri 15 minut ichida hamma ishlab bo'libdi. Biz mana ishlamiz. Xudo xolisa tashkilotlarimizda ham, ro'yxatli hammasi mana ishlaydigan ayollarga ham, uyda o'tirganlarga ham bu nihoyatda qulay bo'ldi. Mana ish haqqi yo'qlar ham to'g'ridan to'g'ri kelib olsa bo'laveradi buni. Nihoyatda xursandmiz. Bunaqa ishonch majmualarini ko'payishini xohlaymiz. Haqiqiy mahsulot, yuqori sifat, ortiqcha tarifga muhtoj emas. Ishonch kredit savdo markazi ham xuddi shunday. Savdo markazimiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, faqat pasportingiz bilan tashrif buyuring. Istalgan turdagi mahsulotni 15 daqiqada sizga rasmiylashtirib beramiz. Xarid qilingan mahsulotni siz istagan manzilga olib borib berish, o'rnatish va o'rgatish bepul albatta. Ishonch kredit savdo. Mijozlar ishonchiga munosib manzil.